Demek bu Hindiston davlati. Hani şimdi bugünkü mavzumuz Xitoy davlati deb nomlandi. Ya'ni qadimgi Xitoy sivilizatsiyasi. Bizlarda sizlar bilan xaritadan ko'rsataman. Demak, qadimgi Xitoy qayerda joylashgan geografik jihatlarni yaxshi bilamiz. Osiyo demak mintaqasida nima qilingan ekan? Joylashgan davlat sanalgan ekan. Qadimgi Xitoy davlati qadimgi Xuanxe va Yanszi daryolari oralig'ida joylashgan davlat sanaladi. Demak, miloddan avvalgi 3-chi asrdan boshlab Chijou demak, Xitoyda Xitoyning ya'ni Xuanxe daryosining o'rta oqimida ilk shahar davlatlar Xitoydan maqomladi, paydo bo'ladi. Demak, ushbu shahar davlatlarining birinchi sulolasi bu Siya sulolasi bo'lib Xitoyni birlashtirib yangi sulolaga nima qiladi? Asos soladi. Demak, Xitoy demak o'sha davrda Yanszi va Xuanxe daryolari orasida joylashgan Siya sulolasi hukmronligi davrida boshlanadi. Ana endi kitoblaringizda demak xarita berilgan, hammamiz ochamiz o'sha xaritani. Demak, ana kitoblaringizning nechinchi betida? 69-chi betida. Bu yerda ya'ni Xitoydagi Siya va Yanszi va Xuanxe daryolari orasida joylashgan shahar va davlatlarni nima qilyapti? Sizlarga ko'rsatyapti. Ana endi Xitoyga qo'shni, ya'ni Siya sulolasiga qo'shni Shan qabilalari bostirib kiradi va Siya sulolasi hukmronligini taxtdan ag'darib, shu davrdan boshlab, ya'ni Shan davlati shaharning nomidan kelib chiqqan. Shuning uchun ham shaharning nomi bilan bog'liq bo'lganligi uchun, demak, sulolaning nomi ham nima bo'lgan? Shan deb nima qilingan ekan? Nom atalgan ekan. Ya'ni qo'shni demak, Chijou davlati nima qilib kiradi? Bostirib kiradi. Ya'ni millardan avvalgi nechinchi asrda? 3-chi mingyillikda. Ya'ni ushbu davlat ulkan bo'lganligi bois, ya'ni davlat ulkan bo'lganligi bois, Osmon o'zlarini Osmon ostidagi nima deb ataydilar? Xochorik deb ataydilar. Birinchi savolimiz. Demak, birinchi demak qatorlar. Xitoyda dastlabki sivilizatsiyalar qachon vujudga keldi? Demak, A javob milloddan avvalgi 3-chi va 2-chi mingyillikda, B javob milloddan avvalgi 2-chi va 1-chi mingyillikda, C javob esa milloddan avvalgi 2-chi mingyillikning oxirida. Xo'sh, qaysi javob? Demak, to'g'ri javob. Demak, A javob edi. 2-chi qatorga savol. Qadimgi Xitoy davlati qayerda vujudga kelgan edi? Ha, bola o'qitaring. Tushmi, bola o'qitaring. 2-chi savol, qatorga savol. Qadimgi Xitoy davlati qayerda vujudga kelgan edi? A javob. Sharqiy Xitoy dengizining sohillarida. B javob. Xuanxe daryosining o'rta oqimida. C javob. Tayvan orolida. Xo'sh, qaysi javob? Demak, to'g'ri. B javob. Demak, Xuanxe daryosining o'rta oqimida edi. 3-chi savolimiz. Bu qatorga. Xitoyda qadimgi Xitoyliklar Xuanxe daryosini bu yo'q edi, buni tushundim. Xitoyda milloddan avvalgi 2-chi mingyillikda ittifoq shahar va davlatlar yagona davlatga birlashtirish natijasida qanday davlat vujudga keldi? A javob Chijou davlati, B javob Siya davlati, D javob Shan davlati. Xitoydagi birinchi sulola. A javob Chijou davlati, B javob Siya davlati, D javob Shan davlati. Xo'sh, ha? Demak, to'g'ri. B javob Siya davlati edi. Deb ataladi. Jumbo deb ataladi. Bu yerda demak, rasmlar berilgan Xitoy mavzusiga doir qirqilgan holatda siz shuni demak, listimizga yopishtirib, demak, qanday tarixiy shaxs yo, qanday tarixiy nima ekanligini sizlar topishlaringiz kerak. Demak, vaqt bor. Bu hukmdori, ya'ni Chijou davlatining hukmdori sanaladi. Demak, birinchi qator, ikkinchi
biz bunu demek orada sakladılar. Demek harita öyle. Harita öyle. Bu yerde ikide harita verilgen. Gapurman kim o kapı yaptı? Mişal. Muhammed. Cim. Harita öyle. Harita öyle de ikide davlat bu. Xitoy ve Hindistan davlatı. Xitoy ve Hindistan davlatı. Men hozir sizlarga so'zlarni beraman. Demak, siz xarita o'yinidagi so'zlarga, ya'ni Xitoyga tegishli bo'lgan so'zlarni Xitoy xaritasiga, Hindistonga tegishli bo'lgan so'zlarni esa, demak, Hindiston xaritasiga nima qilishlaringiz kerak? Joylashtirishlaringiz kerak bo'ladi. Demak, bugungi mavzumizga oid, demak, krossvord berilgan, mana bu. Ushbu krossvordni qani qaysi guruh to'g'ri? Vaqti soning bilan topib yozadi.